mavzuyimiz izotop izoton izovar izo elektron tushunchalari bular bir biridan nimasi bilan farq qiladi izotop deganda de, biz izo so'zi lotinchadan olingan bo'lib bir xil ma'nosini anglatadi agar izo bir xil oxirida ya'ni proton degani ya'ni e, protonlari bir xil bo'lgan atomlar izoton izo bir xil n ne, neytron izotop izo bir xil a atom massa izo so'zi bir xil va ia elektron bu hammaga tushunarli bu tushunchalarni timsolda ko'ramiz ya'ni vodorod ioplarniolsak vodorodni o'zini izotopi massasi bir protoni bitta ikkinchi izotopni massasi ikki protoni bir uchinchi izotopi massasi uch rotoni bir nimaga izotop deyiladi chunki hammasida protonlar soni bittadan bir xil endi netronni tushuntirsam o'ttiz to'qqiz kaliy va qirq kalsiy zatolarn olamiz ya'ni neytronlar sonini topish uchun atom massadan protonlar soni ayriladi ya'ni o'ttiz 30, to'qqizdan o'n to'qqizni ayrirsak 20 yigirmata neytron kalsiyda ham atom massadan protonni ayrisak qirqdan yigirma ayrilsa bunda ham neytron soni yigirmata demak bundan bu ikkita atom bir biriga iza neytron bo'ladi iza elektron tushunchasi izo so'zi bir xil elektron so'zi bu elektron ya'ni ikkita atom kaliyniolsak bunda ham o'n to'qqizt elektron bor <laughs> bunda ham o'n to'qqizta elektron bor <laughs> demak bu ikkala atom bir <laughs> biriga ielektron hisoblanadi izobar tushunchasi ya'ni atom massalari teng bo'lgan atomlar bu yerda qirq argonning izotoi va qirq kaltiynin izotoplari bir xil massaga ya'ni qirqga ega bo'lganligi uchun bular bir biriga izobar hisoblanadi shu bilan darslarimiz tugadi keyingi darslarimizni ham kuzatib boring